assalomu alaykum do'stlar xudo xohlasa hozir mana прямой efirimizni ham boshlab oldik bugungi endi gaplashadigan şey gaplarimiz hammani mana shu kirib kelgan ro'za ramazon oylari bilan bayramlari bilan tabriklayman hammaga sog'lik salomatlik tilayman nima niyat qilgan bo'lsalaring niyatlaringga tia mana shu karantin paytida mana koronavirusdan ham ehtiyot bo'lib основной moskvadagi turkiyadagi do'stlarimizga yurtdoshlarimizga чтобы ehtiyot bo'lib xudo xohlasa mana shutugandan keyin eson omon uylariga yetib olinglar va ikkinchi вопрос пока hech kim kirgani yo'q моет men ertaroq kirib qildim bugun прямой transatsiyani hozir основной gapiradigan temamiz bu уже bugundan kechadan boshladim уже to'ylarni qo'yishni boshlashdi xudo xohlasa endi постоянно bundan borgi to'ylarni kanalimga qo'yib yuboraman и yana sizlardan bitta narsani so'ramoqchiedim основной yetmish prosent auditoriya без подписка ko'rar ekan o'sha qo'ygan men qo'ygan videolarini o'shanga iltimos начала kanalimizga videoni ko'rganda подписаться qilib qo'yishni unutmaygizlar اینم ها <سخن> mana shu yangilikni sizlarga yetkazmoqchi edim hozir основuxlayapti shekilli turishidan shunga kim bu videoni keyin ko'rgan bo'lsa nima takliflaringiz bo'lsa komentariyaga yozib qoldirishlaringiz mumkin albatta o'qib chiqaman bu kommentariyalarni <�lit> hammasini va javob berishga harakat qilaman va o'zlaringizni videolaringiz bo'lsa через telegram тоже jo'natsalaringiz bo'ladi hozir telegramda telegram nomerimni ham yozib qo'yaman kommentariyaga o'sha xudo xohlasa sizlarni ham videolaringizni kanalga qo'yishga harakat qilaman e'tiborlaringiz uchun rahmat sog' bo'linglar salomat bo'linglar